Президент Шавкат Мирзиёев раисликида жори йилнинг 10-сентябр куни ахборот технологиялари соҳасида салоҳиятли кадрлар тайёрлаш ва иқтидорли ёшлар билан тизимли ишлаш масалалари муҳокамаси юзасидан видеоселектор йиғилишининг 44-сонли баёнига асосан йирик корхона раҳбарларига Президент таълим муассасалари агентлиги тасаррифидаги Президент ижод ва ихтисослаштирилган мактабларга ташриф буйуриб, ёшлар билан мулоқотлар ташкил этиш вазифаси юклатилган эди. Мазкур топшириқ ижросини таъминлаш мақсадида 18-ноябр куни Олмалык кон металлургия комбинаты Qalmoqqir kon boshqarmasi o'quv markazi rahbariyati Olmaliq kon metallurgiya kombinati yoshlar ittifoqi mas'ullari poytaxtimizdagi Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan maktab-internatiga tashrif buyurishdi. Uchrashuv davomida yoshlarga kombinat faoliyati haqida hikoya qiluvchi videofilm namoyish etildi. Shuningdek, raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasi bo'yicha kombinatda amalga oshirilayotgan ishlar hamda 2022-2026 yillarda amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan istiqbolli loyihalar to'g'risida yoshlarga batafsil ma'lumot berildi. Ma'lumot o'rnida shuni aytish mumkinki, mazkur maktab O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 14-sentyabrdagi Mirzo Ulug'bek nomidagi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab-internati hamda astronomiya va aeronavtika bog'ini tashkil etish to'g'risidagi 3275-sonli hamda Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 22-noyabrdagi 935-sonli qarorlari bilan tashkil etilgan bo'lib, ta'lim muassasasi fizika, matematika, astronomiya va informatika fanlariga ixtisoslashtirilgan. Kombinat mutaxassislari bilan uchrashuv davomida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javoblar olishdi. Shu kuni Olmaliq kon metallurgiya kombinati mutaxassislari Eril kompaniyasining Toshkentdagi filialiga tashrif buyurdi. Tashrifdan ko'zlangan asosiy maqsad ushbu kompaniyaning korporativ boshqaruv tizimi bilan yaqindan tanishish edi. Ma'lumot o'rnida Eril Group bu Rossiya Federatsiyasi, Markaziy Osiyo va Yaqin Sharqdagi yetakchi neft va gaz kompaniyalariga quduqlarni qurish va qayta ishlash xizmatlarini ko'rsatuvchi xalqaro neft konlari kompaniyasi bo'lib, 2004 yil 14-iyun kuni O'zbek neft gaz aksiyadorlik jamiyati bilan Qashqadaryo viloyatidagi gaz kondensanti konlarida 28 ta kalitli quduqlarni qurish bo'yicha shartnoma imzoladi. O'sha yili korxona tomonidan birinchi quduq Buzaxor 27 ishga tushirildi. Eril gorizontal va yo'nalishli quduqlarni burg'ulashga ixtisoslashgan, ayniqsa og'ir iqlim sharoitiga ega bo'lgan hududlarda mazkur ishlarni amalga oshiruvchi korxona hisoblanadi. Shuni alohida qayd etib o'tish joizki, prezidentning davlat ishtirokidagi korxonalarni isloq qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiy ishlashtirishga oid chora-tadbirlari to'g'risidagi 6096-son farmoniga binoan Olmaliq kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati korporativ boshqaruv va moliyaviy audit joriy etiladigan operatsion samaradorligi oshiriladigan davlat ishtirokidagi korxonalar toifasiga o'tkaziladi. Shu maqsadda kombinat o'quv markazida ham ta'lim berish shakli mutlaqo yangicha standartlar asosida qayta shakllantirilmoqda. Shu bilan birga kombinat mutasaddilari dunyoda o'z o'rniga ega xususiy korxona va kompaniyalarning korporativ boshqaruv tizimi bilan yaqindan tanishmoqda va o'zaro hamkorlik bitimlarini imzolashmoqda. Eril Group kompaniyasining o'quv markazi xodimlari bilan uchrashuvda ham kombinat mutasaddilari yangi tajriba va boshqaruv tizimi bilan yaqindan tanishdi.